Nimaga keldingiz? Nima, telefonni ko'tarmayapsan? Tinchlikmi? Tinchlik emas. Balkim kayfiyatim yo'qdir. Nima qilay, kayfiyat bo'lmasa odam telefonni ko'tarmaydimi? Keling. Ozgina bir-birimizdan dam olaylik. Nima? Seni toming joyidami? Menimcha, oxirgi paytlar sizga yoqmayapman. Sizga berayotgan sovg'alarim ham yoqmayapti. O'zim ham yoqmayapman. Men qara, nima xohlayapsan? Gap so'zim ham yoqmayapti. Ko'rdingizmi? Eshitishni ham xohlamayapsiz. Zakira, men bilan hazillashma, men seni o'rtog'ing emasman. Kim bilan hazillashiy? Anavi lo'li bilanmi? Zakira, asabimni buzma. Qo'yib yuboring. Qo'yavermasam nima bo'ladi? Og'riyapti qo'lim. Baqirma, shallaqlik qilma menga. Hammani oldida. Qo'yib yuboring qo'limni. Menga qara. Nohaq azoblardan qiynaldi jonim.